Onkiz qilib o'tiribsiz. Ko'rmaysanmi, mana bu konkurs ishtirokchilari, bilmayman. Har safar tushuntiraman, necha marta tushuntirganman. Har safar so'raydi, qanaqa nima bo'ldi, g'iron bo'ldi, unaqa bunaqa, jonga tegib ketdi. Konkursni ham o'zi chaplab tashlagansiz, o'g'il. Ha, endi sen qoluvdi endi shu gapni gapirmang. Endi odam yo'qsa tushuntirib beringda, tushunarli. Tushuntirib beraymi? Hozim. Qara yo'masa. Xo'sh. Tamza? Ha. Ha, bizning ikkita platformamiz bor, to'g'rimi? YouTube va Instagram. Eslab qol buni. Rangini eslab qol. YouTube'dan boshlaymiz. Okej, ko'p emas menda bunisi. Bo'la qoling. Ha. Ale. Chunki. Ha, birinchi bo'lib turib, APG'ni rasmiy kanalga tashlab yurib turib, u yerga obuna bo'lish kerak. Ya'ni birinchi obuna podpiska. Bu juda ham muhim. Buni bilishimiz kerak. Ikkinchi navbatda ana o'sha obzor bo'lgan videoga like bosish kerak. Uchinchi navbatda comment yozishimiz kerak. O'tgan safar kimdir unaqa dedi, bunaqa dedi. Biz xullas bitta fikrga keldik. Nechta comment yozsanglar yozinglar. Algoritm uni, o'sha random tanlash algoritmi uni faqat bitta odamdan kelgan bo'lsa bitta kommentni hisoblaydi. Xo'p. Instagram. Okay, shuni ham chizishingiz shart emas. Bo'pti, bo'pti. Xo'p, Instagramda ham deyarli xuddi shunaqa ishlarni amalga oshirish kerak. Birinchi navbatda APG'ni Instagramdagi rasmiy sahifasiga kelib turib, bu yerda ham obuna bo'lamiz. Ikkinchi navbatda u yerda ham xuddi shu videoni topamiz, unga ham like bosamiz. Ya'ni ko'rsa, u yerda ham bu yerda ham bir xil harakat. Instagram bilan YouTube'dagi qilinadigan ishlarni bitta dona farqi bor. Ya'ni uchinchi bo'lib turib komment yozish kerak degan joyda bu yerda ham komment yozamiz. Lekin обязательно o'zimizni 3ta haqiqiy do'stimizni belgilaymiz. Mana misol uchun mana shunaqa haqiqiy akkauntga ega bo'lgan 3ta do'stimizni belgilaymiz. Bu 3tadan kam bo'lishi kerak emas. Agar mani do'stim Javlon Asadullayev bo'lmasa-chi? Unda do'st orttiruv kam. Ya'ni 3ta do'stingni albatta belgilashing kerak. Ano, hamma aytadi, qo'ng'iroqchani bosing deb. Bosishimiz shartmi? Endi bu o'zingga bog'liq. Agar bosib qo'ysang, konkurs haqida senga xabar keladi. Agar bosmasang, shunchaki joningga tegmaydi. Eng asosiysi esingdan chiqarib qo'ymasang bo'ldi. O'zi qo'ng'iroqchi nima kerak bilasanmi? Nima kerak? Mana mana shu ikkita shartimizni bajargandan keyin bitta asosiy shartimiz bor. Ya'ni stream. Bu nima degani? Mana shu tomosha qilgan videoing chiqqandan keyin ro'parosi 10 kundan keyin stream bo'ladi. Albatta mana shu sovg'ani egasini random tanlab olish maqsadida. Buning uchun sen mana mana shu hamma ishlarni amalga oshirganingdan keyin albatta bizani streamimizni YouTube'da tomosha qilayotgan bo'lishing kerak. Albatta biz mana shu o'ynalgan konkursimizni streamini 10 kundan keyin, ro'parosi 10 kundan keyin, video chiqqandan keyin 10 kundan keyin stream qilamiz va o'sha yerda random tanlab olamiz. Okay, streamda qatnashish tekinmi shunda? Har doim biz qilayotgan hamma narsamiz bepul. Birinchidan tekin emas, bepul bo'ladi, okay? Ya'ni streamda qatnashib turib, bizni tomosha qilayotganda, agar sani isming yoki nickname'ing chiqib qolsa, biz senga 2 daqiqa vaqt beramiz. Mana shu 2 daqiqaning ichida sen bizani streamimizni chatiga mana shu yerdaman deb yozib yuborishing kerak. Mana shu yerdaman deb yozganingdan keyin biz sanligingga tushunishimiz uchun Instagramda qilgan hamma narsangni biz tekshirib olishimiz mumkin programma orqali, lekin YouTube'da qilgan amallaringni biz tekshira olmasligimiz mumkin. Shuning uchun streamdan oming chiqqandan keyin shunchaki olasan obuna bo'lganingni, shunda olasan screenshot qilasan, podpiskani screenshoti, sasa ko'ra screenshot. Like bosganingni screenshoti, shunda telefonda va comment yozganingni screenshoti. Nima uchun so'raladi? Boshqa odam olib turib, sani nomingdan men yutdim deb turib, sani sovg'angni olib ketib qolmaslik uchun. Tushunarlimi? Eng asosiysi bizning rasmiy sahifalarimizdan topishing uchun Instagramda ham, YouTube'da ham A P G deb yozasan. Bu A bu qaqqa. O'rtalarim matematika qilaman, konkursda qatnashaman. Bo'ldi, tushundim hammasini. Mana buni eslab qoldingmi? UPG. UPG, APG, UPG. Davay.